الله سبحانه وتعالى قرآنه نور سورة سنين كذا آية الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها الا زاني او مشرك وحرم ذلك على المؤمنين زناق الغانك شي زناقين نكاح لانشقي نكاح هذا الشي دروسي مس هاك حفيفا toza iffat bilan yurgan qizlarni nikohiga olishi joiz emas u faqat o'ziga o'xshagan zinokorni ge <coughs> nikohiga ge olishligi mumkin yo bo'lmasa mushrik ayolni nikohiga olishligi mumkin deydi va shuningdek zino qilib yurgan ayol ham fohisha ayol pok erkakka Taqvador erkəkə nikahagə çıxışlığı icazə verməsəkən, o həm özünə oxşayan, zinə qıyan erkəkni, buzuq erkəkə və ya müşrikə nikahagə çıxışlığı mümkün. Mana shu ayə çox adamların başını qatırır. Mana bu ayə çox adamların başını qatırır. Allah Taala əsərəsən, bəzi insanlar Cəhiliyyət dövrlərində bilmasdan zino qilgan erkaklar bo'lgan ular ayol olgan vaqtida qiz bolalarga uylangan yoki bo'lmasa ba'zi ayollar buzuqlik qilgan keyin borib turib zino qilmagan erkakka turmushga qi chiqqan bu jamiyatimizdagi nima shu tabiiy bir holat lekin oyatga qarasak oyat umuman bunga teskari bir narsani aytganga o'xshab ko'rinadi qanday tushunamiz desa zino qilgan erkak umuman ayol pokiza ayol olishi mumkin emasmi faqat zino qilgan ayolni topib uylanish kerakmi desa yo'q deydi oyatni unday tushunmaymiz oyatni unday tushunmaymiz zino qilib turgan vaqtida uylanadigan bo'lsa Pak ayalını alıp onun hamşaniga dağ düşürməsdən özünə oxşayan bir iflos buzuq ayalğa uyğunsin deyirdi Allah təala. Madamı ki özünə qap yurar ekan ayalnı ham şunaqasından tapıb şunaqasını uyğunsin deyirdi. Bölməse bölmə. Xuddi şunga oxşar ayal ham buzuq olsa pak erkəkə ərkə, erge turmuşğa teğişliyi caiz məs ekan. Nəməgə o erkəhni ham ilzət nəfsi obro'si va hokazo uni irzi mana shunga nima yetadi futur yetadi shuning uchun unga shu zino qilib turgan vaqtida ayol kishi buzuqlik qilgan vaqtda yashirincha buzuqlik qilib yurib yana erga tegib olib eridan ham yashirib buzuqlik qilib yurishi joiz emas ekan o'ziga o'xshaganini topishlik kerak eka ammo burun qilgan bo'lsada tavba qilgan bo'lsa burun qilgan bo'ldida tavba qilgan bo'lsa o erkek olsun ayal olsun uylansa ola mı yoki turmushga çıxsa ola mı toza adam yədisa ha ola dıyır. Maşın məsələyə gəldik. Və hurrim mazalik alal mu'minin və manabuna sa mu'minlərə haram degani şu zinakar erkek faqat zinakarını alış kerak əgər zinakarını almasa şu haram deyə bəzilər aytdıqan bolsa bəzilər zinə müminlər üçün haram degan. Müminlər üçün zinə bu buzuqlıq haramdır işin. Ulamalar bu ayət tahrim ya'ni mutloq zino qilgan odam hayoti bo'yicha shunaqa e, pok ayolni uylanishi harom bo'lib ketadimi bu shu tahrim haromlikka dalolat qilyaptimi desa ikkinchi toifalar yo'q bu yerdagi oyat mazammat shunaqa odamga durust emas ekanligiga dalolat qilyaptimi degan ixtilof bo'lgan jumhur ulamolar haromlikka dalolat qilmaydi bir inson hayotida zino qilib qo'ygan bo'lsa keyin tavba qilgan bo'lsa keyin uylansa toza qiz bolaga uylanadigan bo'lsa unga harom bo'lmaydi bu alloh taolo faqat mazammatlashlik uchun mana shu oyatdagi nima mazammatlashlik deb jumhur ulamolar shuni keltirgan chunki degan ularni dalili qanaqa desa chunki degan chunki oyatni zohiriga qaraydigan bo'lsak zino qilgan musulmon erkak hayotida umuman uylanishi mumkin emas faqat Ya zınaqıqan ayal buzu fohişə alış kerak, əgər ayətinin təşxərisindən qarasək. Alış kerak? Yo, olmasa müşrikə üylənmək kerak deyir. Ha, hə bizər keçə yuxarıda ötkən ayətlərdə mömin adam, müsəlman adam müşrikə üylənməkligi caizməs deyirdik. Şunincəcün bu ayət nəmə isə ekan, mustəlzəm, məşunu qilishlik kerak degan narsə də emas, bu məzəmmətləb şu qıyan adamları bir tanbeh tazjir zajir qilib qo'yishlik qaytarishlik qattiq ana qilishlik uchun kelgan oyat ammo kim uylanadigan bo'lsa nimasi yo'q ekan uning bir gunohi yo'q ekan demak zino qilgan ayolga uylanishlikning ikkita sharti bo'ladi deydi zino qilgan ayolga yoki zino qilgan erkakka nima bo'lishlik ayolning tegishligi ikkita shart birinchisi deydi ayolniki ayolniki antatu birinchisi tavba qilgan bo'lishlik kerak Zinadan zina qılışlıqdan təvba qılan bölüşlik kerak deyik. At ta ibi minaz zambi kaman la zambalaqu Peyğəmbərə sallallahu əleyhi və səlləm айtadı: "Günahdan təvba qılışlik, onu göyə günahı yoxdık nəsə deyir." Günahdan təvba qılışlik, onun göyəki günahı yoxdı dey nəsə deyir. Bu birincisi. İkincisi ayal kişini barı məsələn zina qılan, buzuqluq qılan burun. Şu ayalğa uylanishnin ikincisi şərti al istibra'u bi hayza, yəni bir hayz bilan hayz kelib shundan poklanishlik ya'ni hayizni ko'rgandan keyin u ayolning nimasi toza ekanligi ichida bolasi yo'q ekanligi mana shu narsalarni isbotlashlik uchun bir hayz muddatining o'tishligi deydi deydihomilador ayolga uylanish durust bo'lmaydi hatto u homilasini qo'ymagunicha deydi masalan bir odam bir ayol eri o'lib qoldi lekin eridan homilador erining iddasi chiqdi ha o'rgandi o'lgandan keyin to'rt oy o'n kun iddasini o'tirdi ayol o'tirganidan keyin halyen, erkek, unge, edi, lekin, sebeple, unge, ki, ayal, hali yam bolasini tug'magan bir erkak unga uylanishligi joiz edi uylanishadi lekin homilasi sababli unga uylanolmay turadi toki u ayol hali eridan o'lgan eridan nimasini homilasini qo'yganidan keyin ya'ni homilasini tug'ganidan keyin borib keyin uylanadi va bir ayolga nima taloq tushgan yo boshqa bo'lgan ayolga uylanish joiz bo'lmaydi hatto u hayz bilan poklanmagunicha deydi mana shu hukm bu yerda ham bo'lyapti endi yana buzuq ayollarga uylanishlikning o'zi o'ta qiyin narsa u tavba qilganligi keyin nima deyapmiz hayzdan poklanishligi deyapmiz ammo bu masalani eshitib olgandan keyin ba'zi ayollar yashirincha erkaklarga yashirincha tegishlikka harakat qiladi umrini o'tkazib qo'ygan e, buzuqligi bilan keyin e, nima qiladi erkaklarni e, yolg'on gapirib aldab o'zini buzuq ekanligini bildirmaslik yo'llarini topishadi va turmushga chiqadi bu ham g'adr xiyonat bo'ladi shuning uchun u odamga u ayollarga eng yaxshisi o'zini holatini nima qiladi sabr qilishligi kerak mana bir voqea bo'lib o'tgan avvalda ham aytganmiz bir qizning maktubini aytib bergan edik shunaqa qilib turib qancha yil buzuqchilik qilib keyin tavba qilib islomga kelib undan keyin yigitlar unga sovchi bo'lib kelganida men o'sha vaqtimdagi bo'lgan narsalarni aytib turmushga chiqaymi yo bo'lmasam yashirib Mənə şu numanı və bikara deydi, qızlığını hazır medisinada yaşırınca yamab verədi. Mən şu nəsa ilə erkəkləri aldadıb turmushğa çıxıb kəssəm caizmi deydi. Ana onaqa qılıb turmushğa çıxışlıq caiz olmalı.